Yaypanli kafelchi usta akalar, Domstroyda Yaypandagi filialda mana shunaqa kafelli keng assortimenti borligini bilarmidingiz? Bilmasangiz, videoni oxirigacha ko'ring. Bular haqida batafsil ma'lumotga ega bo'lasiz. Yaypandagi filialimizda kafellarni turi shu darajada ko'pki, qaysi birini tanlashni bilmay qolasiz. Birinchi devorga mo'ljallangan kafel turlarini обзор qilamiz. Bularning narxi 60 ming so'mdan 145 ming so'mgacha. 30 ga 45 razmerdagisi 60 ming so'm, 60 ga 30 razmerdagisi bo'lsa 63 ming so'm, 80 ga 30 razmerdagisi bo'lsa 75 ming so'm. Agar devorga kattarog'i kerak desangiz, sizga bularni tavsiya qilamiz. 145 ming so'mdan standart, o'lchami 60 ga 120 bo'ladi, 11 xildan ortiq ranglar. Polga kafel qilaman desangiz, polga mo'ljallangan kafellarimiz narxi 73 ming so'mdan 80 ming so'mgacha. Standart hammasi 60 ga 60 bo'ladi. Sokinlarga ham kafellarimiz bor. O'lchamlari 60 ga 60, 60 ga 30, narxi bo'lsa 63 ming so'mdan 120 ming so'mgacha. Eng oxirgi trenddagisi, hamma mijozlarimizga ma'qul kelib turgani xuddi shu Angola Black turi. Siz yaypanli bo'lib turib, hali ham Domstroyda Yaypandagi filialga kelganingiz yo'qmi? Bu kafellarni faqatgina Yaypandagi filialimizdan xarid qilib olishingiz mumkin. Manzil: Yaypan markaziy dorixona ro'parasida. Ish vaqtimiz ertalab 7:30 dan kechki 6:30 gacha. Hammani Yaypandagi filialimizda kutib qolamiz.